Sulton jon talvasasida, shahzoda davlatga sodiq askar yig'ish ilinjida, Valida xonim xiyonatchilar boshida qo'shin yig'ayotir. Ammo bu hali debochasi. Faqat debochasi. So'ragan savolingiz javobini mana endi ayturmen. Zaljangiz bo'lishga. Quyrug'i qo'limda bo'lgan o'sha ilon qo'yniga kirib olsin, ko'rurmiz. Turkon xotunning sandig'iga o'sha qog'ozni kim qo'ydi? Bir qiz kiritilganini eshitdim. Kim? İçimizga kirib olishgan. Yonimizda o'ralashmoqdalar. Endi ortga chekinish yo'q. Turkon xotinni qaytarib bo'lmas. Urush chiqajak. Bu urush boshlanmasdan avval tugagay. Ishonch ila ayturmenki, so'nggi tomchi qonim qolguncha kurashurmen.